Sizga qisqa bir she'r o'qib bersam maylimi? Bir ozarbayjonlikning she'ri. Deydiki, marhamat tuyg'usi senda yo'q bo'lsa, tutgan ro'zangni ne ma'nosi bor? Uyingda miskinga taom yo'q bo'lsa, bir oy och qolmoqning ne ma'nosi bor? Agar tarozidan ayirib qolsa, tiling zahar kabi yurak og'ritsa, qo'ling pora olib poralar bersa, o'qigan namozingni ne ma'nosi bor? Yolg'ondan ont ichib savdo qilganlar, haqiqatdan xabarsiz xato qilganlar, haqsizdan pul olib haqli qilganlar, haj qilmoqning ne ma'nosi bor? Harom pullari bilan villa qurganlar, yetimning haqqini bo'lib yeganlar, tuhmat bilan kimnidir baxtsiz qilganlar, o'lganida Yosinning ne ma'nosi bor? Namoz ham, ro'za ham muhim, birodar. Vijdonli bo'lish qiyin, birodar. Haqiqiy inson bo'lish muhim, birodar. Amalsiz Qur'onning ne ma'nosi bor? Amalsiz Qur'onning ne ma'nosi bor?